Studentga SST o'qish tavsiya bermayman odatda. Nimaga? Chunki birinchidan long time. Bir qarasa biznes o'qish kerak, bir qarasa nazariy savollarni o'qish kerak, motivatsiyani, bir qarasa buxgalteriyaga kirish kerak, bir qarasa soliqqa kirish kerak, oson emas. O'rtacha 2 yildan 5 yilgacha vaqt oladi bu. O'rtacha degan 3 yildan boshlab 3 yildan 6 yilgacha. Oson emas buni o'qish. Ikkinchisi costly. Bu fikrga biroz qo'shilaman, biroz qo'shilmayman. Student bo'ladigan bo'lsa rostdan ham costly. Bilasizlar? O'rtacha noldan o'qiyman desanglar 3000 ketib qoladi. Lekin yaxshi tarafi, buni hammasini bitada bermaysiz. Boshlang'ich 400-500 bilan boshlasa bo'ladi. Bu yog'i tezligingizga qarab, nechta paper o'qiy olasiz, topshira olasiz, qachon bilan ochiq registratsiyalar costly. Va uchinchisi return is slower. Aytganimdek, buni ko'rsatdim mana bunday grafikda. Returnni, ya'ni shuncha o'qidingiz, shuncha vaqt sarflab o'qidingiz, pul berib o'qidingizda qaytib kelishi sekinroq. Lekin tayyor bo'lsangiz mana shu narsaga, bo'ldi, men shu sohani o'rganaman. Hozir birinchi kursman, ikkinchi kursman, uchinchi kursman masalan, men sohamni topishim kerak, mana shuni o'rganaman va ishlayman. Bunga sharoitim ham, imkoniyatim ham yetadi xudo xolasa deb boshlagan odam uchun mana bu 3 yildan o'tib olsa bo'ldi aslida.